Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan doktor Steam. Fiziologiya darslarini davom ettiramiz. Sensor tizimidan bugun hidlov hamda ta'm sezgisi haqida gaplashib chiqamiz. Hid bilish anatomik jihatdan ko'radigan bo'lsak, mana bu burun bo'shlig'ining uchta qavati hamda bu yerda ichki burun shilliq qavatda bu yerda epiteliyasini ko'rib turibsiz. Hidlov epiteliyasi deyilgan aynan mana bu yuqori zonada. Bu yerda cribriform plate, ya'ni o'sha etmoidal suyak bo'ladi mana bu qismda, hamda bu yerda plastinkasi bo'ladi. Etmoidal suyakning ma'lum bir qismi va bu yerda plastinka bo'ladi, hamda uni yuqori qismida olfactory bulb, ya'ni bulbus olfactorius deyiladi lotin tilida. Bu hidlov piyozchasi hisoblanadi, piyozchasi, hamda uni orqasida olfactory bulb mana bunday shaklda bo'ladigan bo'lsa, uni orqasida hidlov yo'li bo'ladi, ya'ni hidlov nervini hosil qiladigan hidlov yo'li nervus olfactoriusga davom etib ketadi, hamda lateral hamda medial olfactory strelaga ajralib ketadi. Qolgan qismini pastda davom ettirib ko'ramiz. Retseptorlardan boshlaydigan bo'lsak, hid bilish epiteliyasida retseptorlar joylashgan. Yuqorida aytdik, hid bilish epiteliyasi mana bu qismda bo'lsa, bu yerda hid bilish retseptorlar hisoblanadi. Endi bu retseptorlar oldingi biz ko'rgan retseptorlarga o'xshamaydi. Bular alohida sensor neyronlar hisoblanadi, ya'ni haqiqiy neyron hisoblanadi. Bular mana bu qismda joylashgan. Hidlov pastdan yuqoriga chiqdi mana bu qismda, hamda mana bu hidlov piyozchasini ko'rib turibmiz. Bularni ahamiyatli jihati shundaki, doimiy ravishda bo'linib turadi, ya'ni o'rnini to'ldirib turish uchun bo'linib turadi, lekin shu xislati bilan yagona o'rnini to'ldiradigan neyronlar hisoblanadi. Organizmda neyronlar bo'linmaydi, lekin mana bu qismdagilar bo'linadi. Bu o'ziga xos tuzilishga ega retseptor neyronlar hisoblanadi. Endi ma'lumotni yuqorida nervus olfactorius, ya'ni birinchi juft bosh miya nervi hisoblanadi va sekin olib boryapti. Qayerga? Bu mana bu hidlov do'mboqchasiga. Hidlov do'mboqchasidan davom etib ketyapti har xil tarafga ma'lumotlar, ya'ni septal yadroga ma'lumot oberilyapti, amigdalaga boryapti, hamda po'stloqni ma'lum bir sohalarga yetkazib borilyapti. U yerdan esa yana qaytarib jo'natilyapti. Qaysi qismiga? Talamusga. Mana bu rangdagi binafsha rang talamus, ko'rib turibsiz, talamusga boryapti. O'zi sensor sistemani ko'pi mana shu talamusdan o'tadi, shuning uchun talamus asosiy zona hisoblanadi bu sensor sistemasini birlamchi markazlaridan, ikkilamchi markazlardan hisoblanadi. Birlamchi markaz po'stloqda bo'ladi. Endi bu yerda hosil bo'lgan harakat potensialini yetkazib borildi. Bu yerdagi ma'lumotlar, endi bu yerdagi ma'lumotlar o'sha frontal zonadagi orbita frontal korteks deyilyapti, ya'ni po'stloqni oldingi frontal peshona bo'lagiga olib boryapti. Mana bu yerda ko'rib turibsiz, mana orqa taraf, ensa taraf, miyacha, hamda mana bu oldingi po'stloqni hidlov nerviga daxldor qismi, ya'ni biz hidlovni miyamiz orqali po'stloq qismida qayerda sezadimiz desak, oldingi peshona bo'lagida sezar ekanmiz. Bu yerda aynan o'sha plastinkani ichki qismini batafsil ko'rsatilgan. Mana bu o'sha g'ovaksimon strukturadagi suyak hisoblanadi, aynan etmoidal suyak, hamda etmoidal suyakni orasidan mana bu retseptorlar, mana bu umumiy retseptor neyronlar, ya'ni olfaktori neyron deyilyapti. Olfaktori neyron retseptor neyronlar hisoblanadi. Mana bu shilliq qavat, burunni shilliq ichki qavati, hamda yuqori mana bu zonaga to'g'ri keladigan qismi va bu yerda davom etib ketyapti neyronga. Retseptor bilan neyron umumiy hisoblanadi dedik, neyronga davom etib ketyapti, hamda undan so'ng mana bu hidlov piyozchasi, ya'ni bulbus olfaktorisga umumiy ma'lumotlarni yetkazib berilyapti. Bulbus olfaktorisdan so'ng esa hidlov nerviga davom etib ketyapti. Bu yerdagi kichik-kichik suburliklarni alohida-alohida ko'rsatib o'tilgan. Mana bu joyda esa aynan nimaga daxli bor qismini ko'rsatib o'tilgan, ya'ni hidlovga daxli bor qism ko'k rangda, umumiy nafasga daxldor qism mana bu sariq rangda ko'rsatib o'tilgan. Bosh miya nervini birinchi juft nervi, ya'ni hidlov nervi hisoblanadi. Shuni ta'kidlab o'tish kerakki, hidlov nervi faqatgina birinchi juft nerv emas, ya'ni hidlashni hidlov haqidagi ma'lumot faqatgina birinchi juft nervga o'tkazmaydi, boshqasi ham bor. Hozir quyida gaplashib chiqamiz. Endi birinchi juft bosh miya nervi, nervus olfactorius,
bu yerda aytib o'tilyapti, hidblash nervlari aksonlari miyelinlanmagan S tolalardan iborat. Ya'ni S tolalar avvalgi darslarda gaplashib chiqqanmiz, o'sha eng kichik hamda impulsni eng sekin o'tkazadigan tolalar hisoblanadi. Bu yerda 5-chi juft tola haqida gap ketyapti. Ya'ni 5-chi juft nerv tolasi 3 xil nerv hisoblanadi. Nervus trigeminus hisoblanadi. Nervus trigeminus o'sha yoqimsiz bo'lgan yoki og'riqli stimul hidini miyaga yetkazishni boshqarib beradi. Ya'ni amiak hidin. Misol uchun odam shikastlanganda yoki hidlov nervi shikastlangan odammi, hushdan ketgan odammi, hushiga keltirish uchun amiak bersak, u hushiga kelishi mumkin. Hidlov nervi ishlamaydi, lekin mana bu nervus trigeminus ishlagani hisobiga. Endi yuqorida cribriform plate haqida gaplashdik, teshik plastinka haqida hamda hidlov piyozchasiga ma'lumot olib borish haqida gaplashdik. Hidlov piyozchasiga ma'lumot olib boradi, u yerdan davom etib ketishi mana bu chizmada ko'rsatib o'tilgan. Mana olfactory cells hujayralari, ya'ni neyronlari epiteliydagi hamda olfactory bulbga o'tkazyapti. Bu umumiy piyozcha, hidlov piyozchasi hamda undan so'ng davom etib ketyapti lateral va medial olfactory striyalarga bo'linib ketyapti. Hidblash piyozchasidagi mitral hujayralarni qarang, mitral hujayralar haqida gap ketganda mitral so'zi bir necha joyda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Masalan, yurakni mitral klapanlari degan ma'noda. Mitral hujayralar bu yerda ham mavjud bo'ladi. Bu mitral hujayralar ikkinchi tartibli neyronlari hisoblanadi. Hidblishni umumiy ikkinchi tartibli neyronlar hisoblanadi. Endi mitral hujayrani aksonlari hidblish traktini hosil qiladi deb aytib o'tilgan. Yuqorida mana bu joyda aytmay ketamiz. Mana bu do'mboqcha shaklda ko'rishingiz mumkin. Miyani ko'ndalang kesmasda mana bu zonalarni ajratib olish kerak bo'ladi. Shu yerda mana bu do'mboqcha 3-chi raqam bilan keltirilgan. Bu bulbus olfactorius u nervus olfactoriusga davom etib ketyapti. Neyronda axborot uzatilishi qanday amalga oshishi haqida gaplashib chiqamiz. Reseptor o'zi neyron deb atadik, lekin neyron o'z-o'zidan qo'zg'almaydi, uni baribir ma'lum bir o'tkazuvchi kanalchalari kerak bo'ladi. Endi o'sha kanalchalar aynan G oqsil bilan birgalikda ishlashi mumkin. Ya'ni G oqsil bilan ishlaydigan G olfactorius. Shu G olfactorius aktivlanadi qachonki hid reseptorlari qo'zg'alsa. Hidlov reseptorlari qo'zg'alganda G olfactorius aktivlanadi. G reseptori orqali ishlaydigan endi bu siklik AMF bilan ishlaydi. Ya'ni GS turdagi reseptorga o'xshab ham siklik AMF bilan ishlaydi. Qanday holatda bo'lyapti? Mana bu qismda qisman berib o'tilgan, lekin bu haqida batafsil G proteinlari mavzusida gaplashib chiqqanmiz. Bu haqida ham ATFdan siklik AMF hosil bo'lish haqida gaplashib chiqqanmiz. Qachonki siklik AMF hosil bo'lsa, u yerdagi natriy kalsiy kanallarini ochib beradi. Natijada hujayra ichiga natriy kalsiyning kirishi u yerda hujayrada qo'zg'alishni sodir qiladi. Bundan tashqari kalsiy kanallari xlor kanallarini ham ochib, hujayra ichidan xlorni tashqariga chiqarishini ta'minlab beryapti. Natijada hujayra ichini zaryadi yanada musbatlashib ketadi. Yanada musbatlashib ketgani sababli harakat potensiali sodir bo'ladi. Va umumiy mana bu piyozchaga olfaktor hidlov piyozchasiga ma'lumot yetkaziladi. U yerdan markazga qarab ma'lumot yetkazib berish davom etib ketadi. Shu tarzda hidlash hid orqali ma'lumotni miyaga yetkazib boramiz. Endi umumiy klinik holatlarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni giposmiya, anosmiya kabi tuzilmalarni, misol uchun giposmiya yoki anosmiya qachon yuz berishi mumkin? Gipoosmiya, ya'ni gipo pasayish, osmiya bu hidlov degani, hidlov hidlashni pasayishi, ya'ni hid sezishni pasayishi qachon bo'lishi mumkin? Elmet teshik plastinka shikastlanishida o'sha nerv hidlov nervi shikastlanib qolishi mumkin. O'shaning natijasida bo'lishi mumkin. Giposmiya yoki umuman anosmiya sodir bo'lishi mumkin. Bundan tashqari elmet teshik plastinkasi shikastlanishi amiak hidiga bo'lgan reaksiyaga ta'sir ko'rsatmaydi. Yuqorida ham aytib ketdik, o'sha hidlov nervi shikastlangan odam ham amiakni hidlasa hushiga keladi, chunki 5-chi juft nerv tomonidan qo'zg'atib berilyapti. Endi bundan tashqari Kalman sindrom bor. Kalman sindromini o'sha gipofizga bog'liq gipofiza gipotalamus sistemasidagi buzilishlar tufayli kelib chiqadigan bu jinsiy bepushtlikka sababchi bo'ladigan hamda boshqa omillarga sababchi bo'ladigan kasallik hisoblanadi. Sindrom hisoblanadi, kasallik emas. Asosan reproduktiv kasallik, ya'ni bepushtlikka oid kasallik. Buni
embriologiyada bepushtlik mavzularida ko'rib chiqishingiz mumkin. Buning natijasida nima bo'ladi? Buning natijasida Kalman sindromida anosmiya sodir bo'ladi, ya'ni gipofizga yaqin joylashgan mana bu hidlov nervi shikastlanib qoladi. Buning natijasida ham hid bilish sistemasi ancha pasayib qoladi. Bundan tashqari, yaqinda bu pandemiyaga sababchi bo'lgan koronavirus infeksiyasi. Koronavirus infeksiyasida ham o'sha hidlov sistemasiga katta ta'sir ko'rsatib, hidlash effekti kamayib ketishini ko'rgan bo'lishingiz mumkin hayotda. Bundan tashqari, burunni umumiy oqishi, burun oqishi deb qaraydigan bo'lishimiz mumkin. Ya'ni runny nose bu yerda keltirib o'tilgan. Bunga nima sababchi bo'lyapti? Asosan allergiya yoki sovuq. Cold allergies deyapti. Ya'ni sovuqda yoki allergiya bo'ladigan bo'lsa, odamda gistamin ishlab chiqarilishi ko'payib ketadi. Bu gistaminni ishlab chiqarish ko'payishi kapillarlarni o'tkazuvchanligini oshirib yuboradi. Kapillarlarni o'tkazuvchanligini oshirish natijasida kapillar eritrotsit o'tkazmaydi, faqatgina suyuq qismini, qonni suyuq qismini o'tkazadi. Tashqariga shuning uchun burun oqish holatlari kuzatiladi va buni ingliz tilida runny nose deyiladi. Shuni eslab qolishingiz kerak bo'ladi. Endi tam bo'yicha ko'radigan bo'lsak, tilni rivojlanishi, tilni rivojlanishini mana bu First Aid kitobidan ko'radigan bo'lsak, ya'ni oldingi 3dan 2 qismi hamda orqa 3dan 1 qismi farq qiladi, qayerdan rivojlanishiga qarab turib. Misol uchun, birinchi faringial yoy, embriologiyada darslarda ma'lum, sizlarga faringial yoylar bo'ladi. Faringial yoylarni birinchi faringial yordan tilni oldingi 3dan 2 qismi shakllanadi hamda bu yerda asosan tammi bilinyapti. Qaysi orqali? Nerv orqali 5-chi hamda 7-chi juft bosh miya nervlari orqali 5-chi juft nerv orqali sezgi hamda tammi umumiy 7-chi juft nerv orqali his qilinyapti. Bu yerda 3-chi hamda 4-chi faringial yoylari orqali tilni orqa 3dan 1 qismini rivojlanishi kuzatilyapti. Bu embrional davrda hamda bu yerda asosiy sezgi va tamni 9-chi, 10-chi bosh miya juft nervlari ta'minlashda ishtirok etyapti. Motor innervatsiyasini asosan 12-chi bosh miya juft nervi, ya'ni o'zi nomidan ma'lum, gipoglossus, nervus gipoglossus boshqarib berishda ishtirok etadi. Bundan tashqari 10-chi juft bosh miya nerv ham o'sha innervatsiyasida, motor innervatsiyada qatnashadi. Endi tam bilish retseptorlari o'sha ixtisoslashgan so'rg'ichlardan iborat. Bu yerda kurtakchalarni ko'rib turishimiz mumkin. Mana bu tam bilish kurtakchasi, tam bilish piyozchasi ham deyiladi ba'zi manbalarda. O'sha tam bilish piyozchasida asosiy tam bilish retseptorlari mavjud bo'ladi. Tam bilish piyozchasini ko'rib turibsiz. Mana bu tilni oldingi qismlarida asosan zamburug' simon deydi. Zamburug' simon yoki qo'ziqorin simon desak ham bo'laveradi. Asosan qo'ziqorin simon desak to'g'ri kelishi mumkin. Piyozchalari bo'ladi. Bu yerda oldingi qismida hamda mana bu yon sohalarida barg simon o'sha piyozchalar bo'ladi hamda orqa sohasida ala simon, halqa simon piyozchalarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Shu yerda asosiy retseptorlar bo'ladi, lekin tam bilish retseptorlari neyron hisoblanmaydi. Ya'ni hid bilish retseptorlariga o'xshab. Tilning oldingi 3dan 2 qismini yuqorida ko'rib chiqdik, fangiform, ya'ni o'sha qo'ziqorin simon retseptorlar joylashgan va u yerda nima asosiy qaysi sezgilar deilganda, sho'r, shirin hamda umami sezgilarini aniqlaydi. Umami bu o'sha go'sht yoki mazali ta'm deb faraz qilsak bo'ladi. Asosan oqsilga boy ovqatlarning ta'mini o'sha umami sezgisi deyiladi. Yapon tilidan kirib kelgan hisoblanadi. Asosan go'shtga va oqsillarga boy mazali ovqatlar ta'mi umami deb tushunmasangiz bo'ladi. Oldingi 3dan 2 qismida sezilyapti va bu yerda asosan o'sha bosh miya juft nervlarining 7-chi juft nerv hisoblanyapti ta'minlaydigan. Orqa 3dan 1 qismi esa aylana simon va barg simon yuqorida ham ko'rib chiqdik. So'rg'ichlardan iborat va asosan nordon va achchiq ta'mlarni aniqlashga qaratilgan va 9-chi juft nerv orqali til halqum glossofaringeus nerv orqali aniqlanib berilyapti. Bu yerda 7-chi juft, 9-chi hamda 10-chi juft
nerv harakatlanish hamda tilni ta'm bilishi, bundan tashqari so'lak ajratilishida ahamiyati mavjud deb qarab ketilyapti. Mana bu umumiy qismda tilni qaysi qismidan qaysi nervlar ishtirok etishini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Mana bu fatsial nerv, ya'ni 7-chi juft bosh miya nervi mana bu oldingi 3-dan 2 qismida genikulat ganglionga olib boryapti, ya'ni tizzasimon ganglionga. Vagusni bu yerda, ya'ni 13-chi bosh miya nervini mana bu kichik tilchadan olib borilayotganini hamda mana bu tanglay zonalaridan asosan vagus 13-chi juft nervi pastki vagus ganglioniga ma'lumot olib borayotganini ko'rishimiz mumkin hamda mana bu orqa 3-dan 1 qismini glossofaringeal, ya'ni 9-chi juft ta'minlayotganini ko'rib turishimiz mumkin. Endi bu yerda hamda birlamchi ikkilamchi markazlarni ko'rsatib o'tilgan. Birlamchi markaz mana postcentral gyrus, mana gyrus postcentralisda joylashgan postlog'ni hamda ikkilamchi markaz mana bu talamus zonalariga to'g'ri kelyapti. Mana bu ko'kda berilgani gipotalamusga to'g'ri kelsa, endi mana bu qizilda berilgani o'sha ventral postromedial yadro hisoblanyapti. Bundan tashqari amigdalaga ham o'zini innervatsiyasini berganini ko'rib turishimiz mumkin. Tanbilishda axborotni uzatilishi. Tanbilishda o'sha yuqorida ko'rdik, tanbilish molekulalari qaysi turdagi molekulalarni o'tkazyapti desak, bu yerda nordon, shirin, sho'r, achchiq va umami. Bu yerda alohida keltirib kelingan mana ekan, achchiq, shirin, umami, nordon hamda sho'r qanday retseptorlar orqali qo'zg'alishini ko'rib turibmiz. Bu yerda 3-tasi G proteinli retseptorlar orqali, ya'ni achchiq, shirin, umami sizga G protein retseptori orqali inositol trifosfat bilan birgalikda ishlayapti. Mana bu ikkalasi esa o'zini ionlari bilan, misol uchun nordonda kislotniy deymiz-a, mana limonni ko'rsatib bo'lgan kislotniyligi bor deymiz limonda, o'shani hisobiga vodorod ioni bilan birgalikda ishlayapti. Mana bu shorda esa natriy bilan birgalikda ishlayapti. Natriyni bilamiz, osh tuzi tarkibida natriy xlor shaklida natriy saqlanadi va natijasida bular barchasi hujayrada depolarizatsiya chaqirib beryapti. Hujayrani ichki bo'shlig'i mana bu tashqi bo'shlig'ini ko'rib turibmiz. Umumiy ma'lumotlarimiz, bugungi darsimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.